Saturn otasiga Spark sovg'a qilibdi. Ey, tank sovg'a qilsa ham Saturn odam bo'lmaydi baribir buni. Вообще odam sifatida hisoblamayman uni, deb ko'p kommentariyalarda shunaqa deb yozishyapti. Afsuski. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham, kim bo'lgan taqdirda ham men shu bolaga havas qildim. Qaranglar, otasini duosini olib, otasiga otasi faxrlanib turibdi-da, lekin negativlar shunga ham ko'rolmay, shunga ham yomon gaplar yozib tashlashyapti-da. Azizlar, otani duosini oling. Meni dadam yo'q-da, olamdan o'tganlar. Qani hozir bo'lsalarda, men shu bolani o'rniga bo'lib, qani men orzu qilaman shunaqa bo'lib, men ham bir sovg'a qilishdi. Fikringlarni qoldiringlar, sog' bo'linglar.